vatanni, terma jamoani sog'ingan bo'lsangiz kerak. Yo'q, man qiynaganman. Ha. Assalomu alaykum, avvalambor. Tayyorgarlik yaxshi, o'yinga tayyorgarlik yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa tayyormiz. Dunyoning eng zo'r jamoasida o'ynayapsiz. Taassurotlar qanaqa bo'lyapti Manchester Cityga? Moslashish qanaqa kechdi? Zo'r jamoa bo'ladi, zo'r taassurot bo'ladi aka. Yangi almashdi murabbiy. Shu haqda ham gapirib o'tsangiz, moslashish qanaqa bo'lyapti jamoadoshlaringiz va o'zingiz? Kapadze bilan baribir siz ishlagansiz, endi boshqalar. Ko'pchilik ishlagan aka. Yaxshi hammasi. Ha, Qirg'iziston bilan o'yin javob birinchi uchrashuvga qaraganda bu o'yinda qanchalik farq bo'lishi mumkin? Inshaalloh yutamiz, bundan ham kattaroq yutga. Harakat qilamiz. Assalomu alaykum, Qodir. Shu Timur Kapadzeda ko'p muammo bo'layotgan narsa, terma jamoa endi uchtalik markaziy himoyachi bilan o'ynaydimi yoki ikkitalik? Timur aka, hali bu haqda aytilmadimi? Endi baribir birinchi mashg'ulot, endingi o'yin. Man bu yerda o'yinchiman aka, trenerman. Mashg'ulotlar O'zbekistondagisi zavqliroqmi yoki u yoqdagi terma jamoasi bilanmi? Ikkalasi ham. Ko'proq qaysi biri yoqadi? Ikkalasi ham. Siz oldindan kam gapmadingiz? Unisini bilmayman. Hamma savollarga shunaqa kulib, ochiqcha javob berasiz?